Obunachilar, assalomu alaykum. Gullar ko'chasida yangi дом da birinchi qavatda ikki xona kvartira ijara chiqdi. Ertaga qaynamiz. Oilami, studentmi, o'yinchimi, akkurat o'tiradigan insonlar beriladi. Yumushxona, hojatxonamiz. Генеральный уборка qilib beramiz. Shu og'im qilingan. Mana shu щётка bor, akvariumlar, холодильник, televizorimiz bor ekan. Endi studentlar ketib turibdi hozir. Rayondagi ko'p mijozlar yetdi, shunga kvartiralar bo'shab yotibdi. Berimizini спальня joylashgan ekan. Bu tomonimiz mehmonxonamiz, yana televizorlarimiz bor. Narxi 3 million so'm, lokatsiya ham ko'p alqasida paytexona desak ham bo'ladi. Yangi дом birinchi qavatda joylashgan ekan. Esa kimga qiziq bo'lsa, nomerni eslataman: 99 074 46 41, 91 423 06 06 aloqa chiqsa agar kimdan kim kvartira ijara beraman desa, bemalol bog'lanib qo'yib, yaxshi insonlar qo'yib berishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar.